Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz kadırdallar, hürmetli aka uka opa singillar, bugundan ota onaga yaxshilik qilish va ota onaning huquqlari to'g'risida turkum suhbatlarimizni boshlaymiz. Bu suhbatni qilishimizda bizga turtki bo'lgan sabablardan biri bugungi kundagi yoshlarimiz, xossatan biroz o'zlarini o'nglab chet ellarga borib ishlab pul topib yoki shu o'zimizni yurtimizda biroz imkoniyatga ega bo'lganlaridan keyin ota-onalariga bo'lgan muomalalari o'zgarib qolganligi, ota-onalar bu borada farzandlaridan shikoyat qilayotganligi, ba'zi farzandlar ota-onaning haq-huquqlarini poymol qilayotganligi sabab bo'ldi. Mana bu sababdan biz bu mavzuning jiddiyati albatta muhim ekanligini sezib, bu borada turkum suhbatlar, Qur'oni Karim, hadisi shariflarda kelgan islom ummatining asl ta'limotlaridan biri bo'lgan ota-onaga yaxshilik qilish mavzusini dars qilib o'tishlikni lozim deb bildik. Bu borada bizga Birrul Validayn va Huququhuma degan ma'noda degan nomdagi bir kitob yordamchi bo'ladi. Ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish va ularning huquqlari borasida kitob. Bu kitobning muallifi fazilatli shayx, muhaddis, faqih Muhammad Oshiq Ilohiy al-Baraniy al-Madaniy. Alloh taolo u kishini rahmat qilgan bo'lsin. Madinai Munawvarada fiqh kulliyasida ulug' ustozlardan bo'lganlar, o'zlari hindistonlik asllari, Hanafi mazhabini kuchlik faqihlaridan bo'lganlar. Alloh taolo u kishining rahmatiga olgan bo'lsin. Bu kishi ota-onaga yaxshilik qilish borasida mo'jaz bir kichik kitob ta'lif qilgan ekanlar. Iboralari yengil va albatta manfaatli bir kitob bo'lgan deb umid qilamiz. Bu kitobda avvalo birinchi fasl Qur'ondagi oyatlar keltiriladi. O'sha Qur'ondagi oyatlarda ota-onaga yaxshilik qilishga urg'u berilganligi va uning tafsirlari to'g'risida inshaalloh gaplashamiz. Ikkinchi faslda hadisi shariflarda vorid bo'lgan ota-onaga yaxshilik qilishning fazilatlari to'g'risida suhbatlarimizni davom ettiramiz. Uchinchi faslda ota-onaga yaxshilik qilmaslik, ularning haq-huquqlarini poymol qiladigan kishilarga o'ta qattiq ogohlantirishlar, qiyomatda va dunyoni o'zida unga azob kelishi to'g'risidagi hodisalar, hadislar va oyatlarda bunga ko'rsatilgan ta'limotlarni o'rganib chiqamiz. 4-chi faslda ota-onaga ular vafot etgandan keyin qanday qilib yaxshilik qilsa bo'ladi, bu borada kelgan mashhur hadislar va bunga dalolat qiluvchi ma'lum mashhur amallar to'g'risida suhbatlashamiz. 5-chi faslda siyla rahmning, ya'ni qarindosh urug'chilikni aloqalarini bog'lash, yaqinlar bilan yaxshi go'zal muomalada bo'lish, qarindosh urug'chilikni ota-onadan yoki amma xoladan mutlaq o'zingizga yaqin bo'lgan qarindoshlardan aloqani uzishning dunyodagi va oxiratdagi zararlari, buning o'ta vahimali oqibatlari to'g'risidagi kelgan ta'limotlarni o'rganamiz va kitobni shu bilan nihoyalaymiz. Kitob juda katta emas, lekin manfaati katta deb umid qilamiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni islom ta'limotiga amal qilib, ota-onalarimizga dunyoda ham yaxshilik qilib qolib, oxiratda ham bu yaxshilikning samaralarini olishligimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Birinchi fasl bilan demak suhbatimizni boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslul awwal fi zikril ayatil karimatil mutaalliqati bi huquqil walidayni ma'a sharhiha. Birinchi fasl
Ota-onaga yaxshilik qilish, ya'ni ota-onaning huquqlariga taalluqli bo'lgan oyati kalimalarda kelgan ta'limotlarning zikri va sharhi. Alloh subhanahu va taolo Isro surasi 23-24 oyatlarda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. ربين فقط وفقط أنجا إبادة قلشنجا قلشلرنجزجا حكم قلده و ota onaga yaxshilik qilishlaringizga hukm qildi. Ulardan biri yoki ikkisi sizning huzuringizda umrlari keksayib qolgan bo'lsa, ularga uf demang va ularga jerkib gapirmang va ularni haqlarida eng go'zal chiroyli so'z so'zlang. Siz ularga rahmat qanotingizni pasaytiring va aytingki, Robbim, ota-onamni o'zing rahmatingga olgin, ota-onamga o'zing mehribonlik qilgin, ular meni yoshligimda tarbiya qilganlaridek deb ayting, deydi. Alloh taolo bu oyati karimada bir qancha ta'limotlarni bizlarga bildiradi. Oyatning tafsirini ulamolar tafsir qilar ekanlar. Avvalo Qur'oni Karimda bu oyat barcha payg'ambarlarning asosiy vazifasini keltirishgan. Ya'ni Alloh taolo payg'ambar jo'natishdan inson zotiga yuklagan birlamchi vazifasi yakka Allohga ibodat qilish va unga hech narsani shirk keltirmaslikni buyuradi. Qazo bu hukm ma'nosida, ya'ni farz ma'nosida. Allohga ibodat qilish, unga hech narsani shirk keltirmaslik inson zotining dunyodagi hayotida asl maqsadlaridan biri hisoblanadi. Alloh taolo buni eslatar ekan, ortidan inson zotining qilishi, ya'ni amal qilishi lozim bo'lgan ishlardan avvalo Allohgagina ibodat qilishlikni hukm qilar ekan, ortidan ota-onaga yaxshilik qilishlikni zikr qilyapti. Ya'ni وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Robbing faqat va faqat o'zigagina ibodat qilishlikka, ya'ni bandalarga faqat Allohgagina ibodat qilishlarini buyurib, hukm qilib, ortidan ota-onaga yaxshilik qilishlikni buyuryapti. Buning ahamiyati, buning o'ta jiddiy mavzu ekanligi mana shu Allohgagina ibodat qilishlik bilan yonma-yon keltirilishlikda ko'rinib turibdi. Ulamolardan ba'zilari aytadilarki, ota-onaga yaxshilik qilishlik Allohga ibodat qilish bilan har doim yonma-yon keladi. Bundan ba'zi ulamolar, Allohga ibodat qilyapman degan kishi agar ota-onasiga yaxshilik qilmasa, uning Allohga bo'lgan ibodati yolg'on hisoblanadi. Chunki Alloh taolo o'zigagina ibodat qilishlikni buyurish ortidan ota-onaga yaxshilik qilishlikni yonma-yon zikr qildi. Boshqa bir oyatlarda ham buni Haq taolo alohida eslatadi. Baqara surasi 83 oyatda Alloh azza va jalla marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va iz akhadna mithaqa bani isroila la ta'buduna illalloha va bil validayni ihsana. Eslangay Muhammad alayhissalom, biz Bani Isroil, ya'ni Musa alayhissalotu vassalomning qavmidan ishonchnoma, misoq, shartnoma olganmiz. Qanday shartnoma, qanday ishonchnoma? Bani Isroil va'da bergan edi, faqat va faqat Allohga ibodat qilamiz.
va ota onaga yaxshilik qilamiz. Ota onaga yaxshilik qilish Allohgagina ibodat qilish bilan yonma-yon zikr qilindi. Nafaqat islom ummatiga, inson zotiga, bizdan oldingi ummatlarga ham bu vojib farz qilindi. Yana boshqa oyat, Niso surasining 36-chi oyatida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا فَقَطْ وَفَقَطْ اللَّهَ كَإِبَادَتْ قِلِنْلَرْ وَاللَّهَ كَهِچْ نَرْسَنَا شِرِكْ كِلْتِرْمَنْلَرْ وَاَتَا آنَگَ يَخْشِلِكْ قِلِنْلَرْ Bu ayette hem Allah'a yine ibadet kılış, ondan özgege ibadet kılmaslik, Allah'a şirk kiltirmaslik, va ota onaga yaxshilik qilish yonma-yon zikr qilinibdi. An'om surasi 151-oyatda Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul ta'alu atlu ma harrama robbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a va bil validayni ihsana." Ayting Muhammad alayhi salom, kelinglar. Sizlarga Robbingiz nimani harom qilganligini tilovat qilib beray. Allohdan Allohga biror narsani shirk keltirmanglar va ota-onaga yaxshilik qilinglar. Ya'ni shirk keltirishlikni harom ekanligini tilovat qilib beryaptilar, ota-onaga yaxshilik qilishlikni tilovat qilib beryaptilar, buning ziddini harom ekanligini eslatyaptilar. Mana shu oyati karimalarning barchasi ota-onaga yaxshilik qilishlikni Allohga ibodat qilish, unga shirk keltirmaslik bilan teng ekanligi, birga ekanligi, har doim yonma-yon kelishligini bizga eslatyapti. Bu ta'limotdan to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak. Bu ta'limotga ko'ra ota-onaga yaxshilik qilish masalasi Allohga ibodat qilish masalasi bilan yonma-yon ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Biz hayotda ko'p holatlarni kuzatyapmiz. Ba'zi odamlar Allohga ibodat qilishlik masalasini ta'na qilib, namoz o'qishligini ta'na qilib, roza tutishligini ta'na qilib, ibodatlarini ta'na qilib ota-onasiga azor beryapti. Ba'zi ota-onalar namoz o'qimasligi mumkin. Ya'ni shunaqa tarbiya ko'rgan bo'lishi mumkin. Biz bilmaymiz uni. U o'sha tarbiyada katta bo'lib qolgan, farzandini dunyoga keltirib, uni ma'lum bir imkoniyatlarda o'qitib, o'rgatib, tarbiyalab, endi farzand biroz haqni tanib, biroz moli dunyo topib, imkoniyati qo'lga kirganda, endi ota-onasini jerkishni boshlaydi. Mana bu shikoyatlar, mana bu holatlar qadimda ham bo'lgan, bugun ham shunga o'xshagan narsalar bo'lyapti. Qadimda ham ulamolar bunday farzandlarni ogohlantirgan, bugun ham biz o'sha ulamolardan o'rnak olaroq xalqimizni ichidagi yoshlarimizni bundan ogohlantiramiz. Chunki buning oqibati o'sha farzandlarga yaxshilik keltirmaydi. Ota-ona kim bo'lishidan qat'iy nazar, unga faqat va faqat yaxshilik qilish lozim ekanligini mana bu oyati karimalar bizlarga ta'lim beryapti. Birinchidan, yuqoridagi birinchi oyati karimadan oladigan foydalarimiz. Avvalo, adamu idaihima walau bitta'fif va huwa aqallu shay'in yata'adza minhu al-insan. Qur'oni Karim va la taqul lahumo uffin dedi. Ota-onaga uff demagin dedi. Uff nima degani? Ota-ona azor topishi mumkin bo'lgan eng mayda gap. Tasavvur qiling, ota-onaga jerkish, qarshi gapirish, haqorat qilish, yoqasidan olish, urush u juda katta gunoh. Uff demagin deyapti. Oddiy uffdan qaytaryapti. Nima uchun deydi ulamolar? Chunki uff insonning boshqa bir kishidan to'yganligini bildirishdagi eng kichkina harakat. Jonga tegding deyishlik masalasini uff bilan bildiradi odamlar. Mana shu uff kalimasini ota-onaga farzand aytmasin deyapti Alloh taolo. Fala yajuzu takallum bi shay'in la yurdihima. Demak, uffdan qaytardim Alloh taolo, demak farzand ota-ona rozi bo'lmaydigan boshqa har qanday kalimadan to'xtash kerak. Chunki uff eng kichkina harakat, uning yuqorisidagi barcha harakatlar agar ota-onaga ozor beradigan bo'lsa, harom hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo buni qaytardi. Undan tashqari ota-onaning qalbiga mahzunlik kiritadigan, xafa qiladigan har qanday jumla harom hisoblanadi ota-onaga nisbatan ishlatishlikda. Qolal Hasan al-Basri rahimahullohu ta'ala: "Law kana hunaka shay'un min al-uquq
aqall min uffin la harramahullahu taala. Agar ota onaga uf, ya'ni ota onaga oq bo'lishlik masalasida uf degan kalimadan ham kichikroq bir kalima bo'lganda edi, Alloh taolo uni ham harom qilgan bo'lardi, deb Hasan al-Basri rahimahulloh aytgan ekanlar. Buni Ad-Durrul Mansur da Daylamiydan rivoyat qilib keltirilgan ekan. Demak, uf kalimasi azor berishi mumkin bo'lgan kalimalar ichida eng qisqasi, eng kichkinasi. Shuning uchun Alloh taolo eng kichkina narsani harom qilib qo'ydi. Undan yuqoridagi narsalar haromlikda yuqori ekanligini bildirish uchun. Uf eng kichigi, bundan kichigi bo'lganda uni ham harom ekanligini Alloh taolo aytardi degan ekanlar. Oyati karimadan oladigan yana ikkinchi bir manfaat: tavqirul validayni va ihtiramuhuma val ihsanu ilayhima vojibun fi jami'il ahval. Demak, ota-onaga har qanday vaziyatda, har qanday holatda hurmat ko'rsatish, ularni makonotini o'rniga qo'yish, ularga go'zal muomala qilish musulmon insonga vojib bo'ladi. Faqat hasallohu bizzikri holata bulughihimal kibar li shiddatil hajati ila alxidmati war riayati fi sinni shayxuhati wa ihtimali isobatihima bil amradil muzminati. Faqat yattarru alawladu ila ghasli thiyabihima idha tawassakhat او تنجست وعند ذلك ينفض صبر الاولاد فيتكلمون بكلام يدل على الزجر والملل. Nima uchun Alloh taolo ota-onangizni keksalik chog'ida topsangiz ularga go'zal muomala qiling, yuqorida uf demang, ularga go'zal muomala qiling deyapti. Chunki ota-ona keksayib qolsa odatda ko'proq farzandiga suyanib qoladi, muhtoj bo'lib qoladi. Farzandni yoshligida tarbiya qilib, dunyoga keltirib, jamiyatga uni taqdim qilgandan keyin endi ota-onadan kuch ketadi. Dunyoda muhtojlik, bir mashaqqatga, ba'zan kasalliklarga duchor bo'ladi. Endi farzand ota-onaning kiyimlarini yuvishligi, agar unga kir bo'lib qolgan bo'lsa, uni yuvib qo'yishligi, badallarini tozalab, cho'miltirib, chiroyli tarbiya qilishligi lozim bo'ladi. Ana shu vaziyatlarda ota-onaning kiyimidan yoki undan badanidan ba'zi narsalarda yomon hid kelib qolsa, o'sha hidga nisbatan uf deyishlik sodir bo'lishi mumkinligi uchun, ya'ni odatda inson tabiatida bunaqa narsalar borligi uchun Alloh taolo nima dedi? Aynan keksayib qolgan paytida unga nisbatan uf demagin. Endi baribir avval ham ota-onaga uf demaslik lozimda, lekin keksaygan paytini alohida zikr qilishdan ko'zlangan maqsad ota ona keksaygan paytida bolaga muhtoj bo'ladi. Endi ota-ona farzandni yoshligida, farzand o'zining ehtiyojlarini o'zi qondirolmay turgan paytida jerkinmasdan, ya'ni undan nafratlanmasdan, mehr bilan, muhabbat bilan bolani katta qilganmidi? Ha, sizni, bizni ota-onamiz shu kunga qadar, ya'ni o'zimizni o'zimiz eplaydigan darajaga kelgunga qadar tortinmasdan, muhabbat bilan suyunib, xursand bo'lib xizmat qilganmidi? Ha, endi ota-ona keksayib qolgan paytida farzand o'sha xizmatni ado qilishligi kerak. Farzandning zimmasida vojib. Ota-onaga yaxshilik qilish farzandning zimmasida ham qarz, ham farz. Ota-onaga yaxshilik qilishligini farzligi Qur'oni Karimning buyrug'i bilan, qarzligi yoshligimizda bizni haqqimizni ota-ona bo'ynimizga yuklab qo'ygan. Endi agar uni biz ado qilsak, farzandlarimizdan ham o'sha qarz va farz qaytadi bizga. Yaxshilik qilsak, yaxshilik bilan qaytadi, yomonlik qilsak, yomonlik bilan qaytadi. Mana bu va hada huval imtihan. Bu imtihondir. Farzandning zimmasidagi imtihonlardan biridir. Bu imtihondan yaxshi o'tsak, biz ham farzandimizdan o'sha imtihonni ko'ramiz. Ulamolar tarixda Qur'oni Karim oyatlari, hadisi shariflar va buning hayotdagi tatbiqida juda ko'p misollarni keltirishgan. Ota-onaga qilingan muomala hali oxiratda hisobi bo'lmasdan dunyoning o'zida qaytadi. Yaxshilik qilgan bo'lsangiz, yaxshilik bilan qaytadi. Yomonlik qilgan bo'lsangiz, dunyoni o'zidayoq uning yomonligi tezlashadi, qaytadi. Oxiratdagi hisob u alohida. Faman najaha fihi faqad faza biridwanillahi ta'ala. Kimda kim ota-ona bilan bo'ladigan imtihonlaridan yaxshi baho bilan o'tib olsa, ota-onaga xizmat qilishlik vazifasini to'g'ri ado qila olsa, juda katta najotni topadi. Ba'zi ulamolar aytardilarki,
Ota-onasiga yaxshilik qilgan odam dunyo hayotida o'zini ko'p urintiravermasin. Nimaga? U baribir baraka topadi. U baribir yaxshilik, hidoyat dunyoning o'zida yo'q, najotni topadi. Oxiratda ham inshaalloh shu orqali najotini topadi. Endi ota-onasiga yomonlik qilayotganlar, biroz pul topib olib, biroz imkoniyati bo'lganda ota-onasiga jirkib, ota-onasining hurmatini poymol qilib, oyoq osti qilayotganlar kutib tursin. Ovora bo'lmasin. Ya'ni tezroq tavbaga urinsin. Bo'lmasa dunyoni o'zida yo'q, u xor bo'ladi. Ota-onasiga oq bo'lgan odamning dunyosida najot topganligi ko'rilmagan. Shuning uchun biroz pul, biroz imkoniyat insonni havolantirmasligi kerak. Yoshlarimiz bu nasihatni quloqlaringizga quyib olishimiz kerak. Allohdan qo'rqishimiz kerak. Alloh taologa ibodat qilishlik bilan tenglashtirilgan ota-onaga yaxshilik qilishlik masalasiga jiddiy e'tibor qaratishimiz kerak. Va bu bilan biz dunyodagi imtihonimizni to'g'ri amalga oshirgan bo'lamiz. Va kana zalika dalilan ala saodatihi. Ota-onaga yaxshilik qilayotgan bola dunyo va oxiratda saodatga erishishligining dalili shu. Belgisi bir insonning najot topgan, baxtli, Alloh rozi bo'lganligining belgisi ota-onasiga qiladigan muomalasi, go'zal xulqidan ko'rinib turadi degan ekanlar. Qala Mujahid rahimahullohu ta'ala: "Fala taqul lahumma uffin fima tumitu anhumma min al-adha wal khala wal bawl." Mujohid rahimahulloh mufassirlardan, tafsir ilmi bo'yicha e'tiborli zotlardan. U kishi aytgan ekanlarki, nima uchun Alloh taolo ota-onaga uf demagin deyapti? Chunki ota-ona keksayib qolgan paytida unda sodir bo'ladigan kiyimlaridagi har xil kirlik, ehtiyoj, insoniy hojatlariga farzand qarar ekan, o'shanda har xil hid insonning burniga tegishi mumkin. Ana shundan uf demasin. Uf demasin. Ota-ona o'zining shunday ehtiyojlarini o'zi eplolmay qolganligi uchun yuragi siqilmasin. Farzandini uf deganligini eshitmasin. Yuzida o'sha ota-onasiga nisbatan nafratni ko'rmasin. Nimaga? Kama kana la yaqulanuhu fima kana yumitani anka minal khala va baul. Chunki siz o'zingiz yoshligingizda o'z insoniy ehtiyojlaringizni o'zingiz eplolmay turgan paytingizda ota-onangiz uf demagan. Sizni o'sha ishtoningizni tozalab, cho'miltirib qo'ygan paytida hech ham sizdan jirkanmagan, hech ham sizga nafrat bilan qaramagan. Shundoq ekan, siz ham ota-onangiz keksayib qolgan paytida unga uni ehtiyojlariga yordam qilar ekansiz, uf demang. Haqqingiz yo'q, deb tafsirni mana shunday keltirgan ekanlar. وبعد منع التأفيف نهى الله سبحانه وتعالى عن نهرهما. Alloh taolo Qur'onda ota-onaga uf demang degan gapni aytgandan keyin ortidan ota-onaga nisbatan nahr qilmang, ya'ni jerkimang. Ota-onaga yomon gap gapirmang degan ta'limotni beryapti. Fa iza kana at-ta'fif mamnu'an fa kayfa yajuzu az-zajr va nahr va huwa aqbah va ashad. O'zi ota-onaga uf deyishlikni joiz emasligini aytib turgandan keyin aqlli inson tushunish kerakki, jerkish, yomon gapirish, ota-onaning oldida ovozini baland qilish, gapiga qarshi gap qaytarishlik o'ta qabih ish. Buni aqli bor inson to'g'ri tushunishligi kerak. Validalika harramahullohu ta'ala. Shuning uchun Alloh taolo alohida zajrni, ota-onaga gap qaytarishlikni, ota-onaga ovozini baland ko'tarib muomala qilishlikni harom qildi. Uchinchi olinadigan manfaat. Summa qala azza va jall va qul lahumo qawlan karima. Ota-onaga jerkib gapirma degandan keyin ortidan ota-onaga qawlan karima, o'ta mehribon, o'ta muloyim so'z so'ylagin, chiroyli gap gapirgin deyapti. Ay kallim al validayni bi adabin va ihtiramin li yakun kalamuka layinan. Ota-onangga o'ta ehtirom bilan, o'ta odob bilan, u kishi ota-onaning qalbini mahzun qilib qo'yishi mumkin bo'lgan gaplardan imkon qadar qochib, eng go'zal, eng yumshoq so'z gapirgin. Va an Zuhayr ibn Muhammad rahimahulloh ta'ala fi qawlihi ta'ala va qul lahumo qawlan karima qala: "Iza da'awaka faqul labbaykuma va sa'adaykuma." Zuhayr ibn Muhammad rahimahulloh bu oyatning tafsirida aytgan ekanlarki, ya'ni Alloh taolo ota-onangga
o'ta go'zal so'z so'ylagin degani, agar ota-onang seni chaqirsa, labbay otajon, labbay onajon, nima xizmatingiz bor deb hamma narsani tashlab ijobat qilgin. Hatto ba'zilar mana shu oyati karimani dalil qilib, inson nafil namoz o'qib turgan bo'lsa, nafil, ota-onasi chaqirsa, nafil namozni buzib, ota-onaga labbay deyishligini buyurishgan. Mana bu oyat shunga dalolat qiladi deyish. Albatta biroz tafsiloti bor. Masalan, namoz o'qiyotganingizda ota-ona chaqirsa, ota-onaning chaqirish tonida bir narsaga zarurat, ihtiyoj sezsangiz, darrov nafilni buzib borib ota-onaga ijobat qilishingizni dalolat qiladi mana bu oyat deyishgan. Va an Qatada radhiyallohu anhu qol qawlan karima ay layyinan sahla. Ota-onaga o'ta go'zal so'z gapirgin degani o'ta yumshoq va o'ta muloyim so'z gapirgin degan ekanlar Qatoda roziyallohu anhu. Va an ibn Musayyib rahimahulloh fi qavlihi taala va qullahuma qawlan karima qala qawlal abdil muznib lis-sayyidil fawl. Ota-onaga go'zal so'z gapirgin degani Ibn Musayyibning tafsirlarida aytgan ekanlarki, xuddi qul yoki ishchi ayb qilib qo'ygan ishchi, ayb qilib qo'ygan qul o'zining xo'jayiniga qanaqa gap gapiradi? Ayb qilib qo'ygansiz, aybingiz aniq, jazo berish ehtimoli bo'lib turibdi xo'jayin. Xo'jayinni oldida qanday inson o'zini past tutadi? Ya'ni biz hozir quldorlik davrini ko'rmaganmiz, tasavvur qilmaymiz-da, bu joyda xuddi qul bilan xo'jayin munosabatiga o'xshasin. Haqiqatda farzand ota-onaga nisbatan qul hisoblanadi. Qul maqomida hisoblanadi. Chunki farzandning dunyoga kelishligi, inson bo'lishligida Alloh taolo ota-onani sabab qildi. Shundoq ekan, farzand ota-onaning oldidagi haq burchlarini hech qachon ado qilolmaydi. O'sha sababdan xuddi xo'jayinning oldida aybdor qul qanday o'zini tutadi? Farzand ota-onaning oldida shunday maqomda turishi kerak degan ekanlar. Va an Said ibn Jubayr rahimahullohu taala qala fi tafsiri qawlihi taala vaqfid lahuma janaha zulli minar rahmati. Said ibn Jubayr rahimahullohu taala Alloh taoloning ota-onaga rahmat qanotingni pasaytirgin degan oyatni tafsir qilib aytgan ekanlarki, ihba لِوَالِدَيْكَ كَمَا يَخْدَعُ الْعَبْدُ لِلسَّيِّدِ الْفَضْلِ الْغَلِيظِ. Ota-onani oldida kekkayish, xuddi bir narsani o'tkazib qo'ygandek muomala qilmagin. Ota-onaning oldida xuddi aybdor, gunoh qilib qo'lga tushib qolgan jinoyatchidek yoki xato qilib qo'yib jazoni kutib turgan mahkumdek turgin. Ota-onaning oldida aybdorsan, har doim aybdorsan. Ana shu aybdorlik sifatida turgin. Ota-onaga endi uf demagin, zajir qilmagin degan gaplardan keyin yana ortidan rahmat qanotingni pasaytirgin. Ota-onaning oldida nima xizmat menga degandek bo'yningni egib turgin degan ma'noni aytgan ekanlar. Va an Ato ibn Abi Raboh qol: "La tarfa yadayka alayhima idza kallamtahuma, ay la tuharrik yadayka indal kalami bal kun khadi'an lahuma." Vaqfid lahuma janaha zulli degani o'sha ya'ni o'zingni kamtarin qilib, o'zingni ota-onaning oldida aybdordek qilib turishlikni tafsirida ota-onaga nisbatan gapirayotganda qo'lingni harakatlantirma. Qo'lingni paxsa qilib gapirma. Ya'ni ota-onaga bunaqangi jerkib gapirmagin. Degan tafsirni aytgan ekanlar Ato ibn Abi Raboh ulug' tobiinlardan bo'lgan zot. Oyati karimaning davomida va qur robbir hamhuma kama robbayani sagira aytgin: "Parvardigoro, ey Robbim, ota-onamga o'zing rahim qil, ota-onamga o'zing mehribonlik qil, ular meni yoshligimda tarbiya qilganlaridek" deb aytgin. Ya'ni duo qilgin ota-onaning haqqiga, deyapti Alloh taolo. Mana shu ham ota-onaga yaxshilik qilishlik turkumlaridan hisoblanadi. Ota-onaga yaxshilik qilish ota-onaning haqqida har doim Parvardigor Jalla va Aloga duo qilishlik ham lozim bo'ladi. Ota-onaga yaxshilik qilish turkumidan hisoblanadi. Wal haqqu anna al avlad kanu du'afa muhtajin lir riayati va tarbiyati. Chunki bola tug'ilgan paytida o'ta zaif,
o'zini o'zi eplolmaydigan, o'zining hojatlariga hattoki o'zi yaramay turgan paytida ota-ona uning tarbiyasini qildi. Kiyim-kechagini yuvib, tozalab, badallarini tozalab, tarbiya qilib jamiyatga yetishtirdi. Bu yo'ldagi barcha mashaqqatlarni zimmasiga oldi. Barcha og'irliklarga labbay dedi. Mana shu ma'noda ota kunduzi ertalab chiqib ketib, kechqurungacha rizq topib farzandiga yedirdi. Ona kechalari bilan uxlamasdan farzandini emizdi, katta qildi. Mana bu qiyinchiliklarda vazifani ado qilgan ota-onaga endi bola o'zini o'zi eplaydigan bo'lib, biroz pul topib, biroz imkoniyat topganda u qarzlarni ado qilish kerak. O'zidan o'zi katta bo'lib qolgani yo'q bu bola. O'zingizdan o'zingiz katta bo'lib qolib, birdan puldor bo'lib qolganingiz yo'q. Siz qaramasa o'lib qolishingiz mumkin bo'lgan vaziyatda ota-onangiz sizni tarbiyalab, jamiyatga yetishtirib berdi. Endi siz u haqlarni, qarzlarni ado qilishingiz kerak. Sulaymon ibn Burayda an abihi anna rajlan kana fit tawafi hamilan ummuhu yatufu biha fas'ala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam هل أديت حقها؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم لا ولا بزفرة واحدة أو كما قال صلى الله عليه وسلم سليمان ابن بريدة دادالردن روايات قلده بر كشي onasını yelkesige kutarıp alıp Kabe-i Muazzamını tavaf kıldırıyordu ve mana şu paytda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni körüp kaldı ve soradı onamning hakkını ado qila aldın mı? Onamning menga qilgan yaxshiliklariga javobim shu bo'la oldimi deganda payg'ambar alayhissalom yo'q dedilar. Hatto bir kecha bedorligining haqqini ado qila olganing yo'q dedilar. Bu Ibn Kasirni Musnad Bazzorda kelgan ekan, biroz zaif sanat bilan kelgan deydi, lekin buni Imom Buxoriy Adamul Mufratda Ibn Umardan rivoyat qilganligi mavquf. Ya'ni sahobaya jalil Ibn Umar bu gapni gapirganlari İmam Buxoriyning rivoyatlarida kelgan. Ya'ni ota-onasini inson yelkasiga ko'tarib olib, piyoda Ka'bai Muazzamaga oborib, u kishini tavof qildirib, haj qildirib, duosini olsa, bir kechalik bedorligining haqqini ado qila olmagan bo'lar ekan. E'tibor beryapsizmi? Ota-onasiga kesatib, ota-onasiga ta'na bilan jerkib gapirayotganlar, ko'zingizni oching. Tezda tavba qiling. Ota-onaga aql o'rgatayotganlar tezda bu ishingizdan to'xtang va Alloh subhanahu va taoloning ta'limotlariga labbay ding. Va zakara al-Imom al-Bukhari rahimahulloh fil adab al-mufrad anna Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu kana yuskinu baytan ayra baytin bayti ummihi. Fa kana idha kharaja min baytihi waqafa ala babi bayti ummihi wa qala assalamu alayki ya ummatah wa rahmatullahi wa barakatuh. فكانت ترد عليه بقولها وعليك يا بني فيقول لها رحمك الله كما ربيتني صغيرا فتقول رحمك الله كما بررتني كبيرا ادب المفردة امام بخاري keltiradilar Abu Hurayra radhiyallahu anhu o'zlarining uylaridan chiqsa onalari yotadigan uyini derazasini oldiga kelib aytarkanlarki ya'ni Assalomu alayki. Ya'ni sizga Allohning salomi bo'lsin, ey onajon. Allohning rahmati bo'lsin, Allohning barakoti bo'lsin derkanlar. Shunda onalari u kishiga javob qaytarib, senga ham ey o'g'ilcham derkanlar. Har kuni shu bo'lar ekan. Va aytarkanlarki, Abu Hurayra, sizga Allohning rahmati bo'lsin, Allohning mehribonchiligi bo'lsin, meni yoshligimda tarbiya qilganingizdek. Ya'ni ona farzandiga qanaqa mehr ko'rsatgan. Shu mehrning chandon-chandonini Alloh taolo sizga ko'rsatsin deb duo qilarkanlar. Shunda onalari aytarkanlarki, senga ham Allohning rahmati bo'lsin ey o'g'ilcham, men keksayganimda menga qilgan yaxshiliklaring sababli derkanlar. Mana shu sahobai jalilning onasi bilan bo'lgan muomalasi bizlarga o'rnak bo'ladi. Idza hasala taqsir aw isa'atul adab lil walidayn aw ahadahuma min qibali al-waladi fa alayhi an yu'ajjila bi talab al-'afwi was-samah. Tanbih, ogohlantirish. Agar boladan, farzanddan, mana bu suhbatlarimizni eshitgunga qadar ota-onasiga nisbatan beodoblik, har xil zajr, qo'pollik, gapiga qarshi gap qaytarishlar, qo'lini paxsa qilib gapirishlar,
oq bo'lishga sabab bo'ladigan uf degan kalimalar sodir bo'lgan bo'lsa, u bola endi ota-onasidan tezlik bilan afu so'rashligi, uzr so'rab qo'yishligi kerak. Hargiz bu ishlarga qaytib yana murojaat qilmaydigan tavba qilishligi kerak. Ularni naqadar xafa qilgan bo'lsa, endi undan chandon-chandon xursand qilishlik harakatida bo'lish kerak. Ota-onaning oldida kibr qilib katta ketmaslik kerak. Alloh taologa istig'for aytish kerak. Qalbidagi bunday ota-onaga nisbatan nafrat yoki beodoblik hislarini Alloh taolodan istig'for aytib chiqarib tashlashligi kerak. Inshaalloh bugungi suhbatimiz mana shu joyda to'xtatamiz. Alloh nasib qilsa, keyingi oyat to'g'risida keyingi suhbatlarimizda suhbatlashamiz. Haq subhanahu va taolo farzand burchini ado qiladigan solih farzandlardan bo'lishligimizni o'zi nasib qilsin. Ota-onalarimiz tirikligida ularning duolarini olib, ularning mehrlarini qozonib, ularga xizmat qilib, dunyo va oxiratdagi jannat amallariga erishib qolishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Subhanaka allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.